qadrli do'stlarim hammangizga salom bugun video darslikni 3 qismini boshlaymiz bugungi darsda haligi sentrani tuningini bugun tugatib qo'yamiz kerakli detallarni qo'shib buning uchun avval aytganimdek birinchi bo'lib edit modni qo'shib olamiz keyin chetda fayl degan yozuv bor shuni bosib import degan joyini bosamiz bu yerdan esa dni tanlab olamiz shunday qilib biz jentrani bu yerga qo'yganimen mana mana o'sha jentra keyin ba'zi funksiyalarni aytib o'tish yonimga ko'tarilibdi mana bu ad keraksiz yoki siz tuning qilayotganda sizga kerak bo'lmaydi bu edit degan joyi esa eng kerakli joyi hamma tuning qilishda funksiyalari mana shu yerda jamlangan renderlari yoki mana bu about ondolarni ham sizga toning qilishda uncha kerak bo'lmaydi mana bu zoom degan joyi bor Bu zoom degan joyi bosib tursangiz mana bunday yaqinlashtiradi yoki uzoqlashtiradi keyin pan mod degan joyi bor bu esa o'ngga chapga suradi moshinani orbit degan joyi bu chetdagisi moshinani shu atrofida ko'rish uchun aylantiradi xullas hamma yerni boshqarish mumkin xo'sh bu jentrani endi orqasiga toning qilamiz buning uchun faradan boshlasak bilsanglar sator toning qilayotganda detal qo'shayotganda yoki almashtirayotganda detalni olmasdan turib ham almashtirib olsa bo'ladi lekin zimolarda o'zingizga kerakli bo'lgan detalni ham programmani ochib olishingiz kerak buni ham mashinani ochib olganda import dff qilib mana shu zat fari detallarni yogib qo'ygani o'zi zat fari deb yozilgan ikki yuz yigirma ikki fara bo'lishi kerak adashmasam ha ikki yuz yigirma ikki mana shu farani hozir jentraga qo'yib ko'rsataman buni ko'riе qilib olamiz xalaqit bermasin yana o'zimizni jentraga qaytdik xo'sh biz zad fara degan faylni topib oldik mana mana shu farani hozir almashtirib olamiz buni ustiga bosib turing va keyin replayni bosasiz mana bu funksiyasini bu ilgari aytib o'tganiday almashtiradi fayllarni mana shu faylni tanlab olib farani o'zini isk farasi o'rniga qo'shib olish imkoniyati bor sizda replay mana bunday exseptni bosamiz o'zi joyiga tushdi mana endi bu mashinaga bufer kerak bufer ham bor olib qo'yganman mana mana shu bamferni hozir mana shu jentraga qo'yib ko'rsataman ko'rinmaydigan qilib olamiz xalaqit bermasin bu ham xuddi shunday almashtirasiz o'zii eski bamferni o'rniga replay qilib mana bunday qilib mana joylashtirib oldik endi bir qancha funksiyalarni aytib o'tsam xo'sh mana bu at degani bu detalni ichiga biror bir detalni joylashtirish qo'shib olish bo'ladi mana bu showni bossangiz detal ko'rinadi mana orqa bamfer selectni bosangiz tanlanadi mana bunday sariq bo'lib agar shu detal ustida ishlamoqchi bo'lsangiz tanlab olishingiz kerak albatta eksportni bossangiz chiqarib oladi ya'ni o'zingizga kerakli bo'lgan formatda uch dc obj yoki dff formatda ham chiqarib olsa bo'ladi moshinadan yechib olish bo'ladida renamni bossangiz bon mana bunday bopro deb yozilgan buni nomini o'zgartirishingiz mumkin o'zgartirmaymiz shunday turaversin propertiesni uncha tushunmayman deyarli foydasi tegmaydi material buni ranglarini o'zgartirish imkoniyatini beradi mana bunday masalan mana bu glushtelni rangini istagan rangingizga o'zgartirishingiz mumkin qizil yoki yashil lekin baribir oq rang yarashadi mana rang mana keyin replayni aytib o'tdim almashtirish transform mana bunday joyni almashtiradi detalarni transform joyni almashtiradi copy move join deganlarni esa deyarli foydasi tegmaydi sizga asosiy muhimlarini aytib o'tyapman keyin mana bu delete degani bu detalni o'chirib tashlaydi sizga siz detal bo'lsa uni bosib o'chirib tashlashingiz mumkin xullas bu video obzorimiz qisqacha bo'ldi muhimi men sizga zimoliklarda eng muhim yerlarni o'rgatib o'tdim endi siz ham mana shunday tuning avtomobillarni bemalol o'zingiz yarata olasiz faqat kerakli detallar mavjud bo'lsa bo'ldi sog' bo'ling do'stlarim bundan keyingi videolarda qanaqa mashinalarni tuning qilishni komentariyada yozib qoldiring va men shunga qarab video videouroklarni yana taxlab borishda davom etaman